Hop, biz bugun afsanka tayyorlaymiz. Bunaqa afsankani ko'pchilik tayyorlolmaydi. Men sizlarga o'rgataman, yaxshilab ko'ringlar. Hop, bizga kerak bo'ladigan narsa o'ti, ko'rasiz. O'zbek tilida afsanka deyiladi. Keyin bizga bir qoshiq protein, 4 ta banan, 4 ta tuxum, bitta banan bo'lsa bo'ladi. Hop, bizga afsanka bunaqa kopga o'zi 50 gram yeyman kuniga. Mana shunaqa kopda, kichkina yulban kopda mana bunaqa bo'lsa ham 50 gram chiqadi, men hisoblab ko'rganman. 50 gram qildik. 4 ta tuxum. Tuxum pishgan ekan, bu qaynatgan tuxum ekan. Mana buni yo'ramiz. Nechun? Sen qolgan mı diyor burada? Torta tuxum soldim. Endi bitta bananni. Bunda archiyimizda buni. Qo'limiz bilan sug'oramiz. Qo'l yuvilgan, qo'lni yuvib sanitariya gigiyenik qoidalarga rioya qilgan holda tayyorlaymiz. Endi body degan qo'shib sug'oramiz. Endi biz bunga afsanka soldik, 50 gram, 4 ta tuxum, bitta banan soldik. O'shani o'zi chot ketadi, lekin salgina ta'mini shirin qilish uchun bizda shakar o'rniga sirop bor. Bundan qo'yamiz. Va koreyskiy asalam bor bizda. Asaldan qo'shib olamiz. Bu ham ozmuncha. Yetadi. Bir minut 2 minut blender mana shu. Quyuq holatga keldi. Mana endigi navbat. Gaz yoqamiz. Boshga tog'ni qizdiramiz. Unaqa issiq ham ketish kerak emasdi. Alidi yog'i bor bizda. Mana yog'idan biroz qo'shamiz. Yani boshga kuyib ketmasligi uchun. Iloji boricha skоворodka qanchalik katta bo'ladigan bo'lsa, mana qilayotgan birinchigimiz ham yupqa katta chiqqanligi uchun yeyishda shirin bo'ladi. Buni har bitta bosqichini men aytgandek qiladigan bo'lsangiz, juda ham mazali bo'ladi. Just believe me. Hop. Bismillah aytdim mana. Bir yarim kapga qo'shib olamiz. Shu bundoq aylantiramiz. Bu har doimgidek birinchisi yaxshi chiqmaydi-yu. Qo'shni kelib qoldi, shovqin qarang. Pasalovda mana shunaqa qilib qizdira olasiz. Bir 30 sekundlar tursa ekan pishadi. Pishgan holati
kuyib ketmasdan yumshoq qilib pishyapman. Qavarishdan sekin. Yana biroz yog' solib bor. Pishgandan so'ng shakar suvni damla qilamiz. Men pishdi. Mana oxirgisi pishdi. Gazni o'chirdik. Usta ertalab kecha shuni saqlasangiz shirin bo'lib chiqadi. Hamma yoqmishda.